chegara inqirozi davom etmoqda. Muammoni hal etishi kutilgan qonunga imzo chekmay Kongress tanaffusga chiqib ketdi. Qo'shimcha resurslar va Kongress yordamini olmasdan turib, muammoni to'liq yechish imkoniyatiga ega emasmiz. Bu degani, ular ta'tilga chiqqan payt men og'ir qarorlar qabul qilishimga to'g'ri keladi. Kongress bilan yoki Kongresssiz, dedi prezident Obama. 1-avgust kuni vakillar palatasi chegara nazoratini kuchaytirish hamda deportatsiya jarayonini tezlatishni ko'zlovchi qonun loyihasini qabul qilgan edi. Ammo u Senatdagi demokratlar tasdig'idan o'tmadi. O'z navbatida respublikachilar prezidentni vakolatlarini suiiste'mol qilganlikda ayblab, uni sudga tortish to'g'risida ovoz berdi. Chegaradagi inqirozni prezidentning o'zi yaratdi, lekin u bundan hali ham saboq chiqarmadi. Endi u qonunni o'zi xohlagandek qayta yozib, immigratsiya masalasida bir o'zi qaror qabul qilmoqchi. Ogohlantirib qo'yay, bunday harakat chegarani noqonuniy kesib o'tish holatlarini oshirib, inqirozni yanada kuchaytirib yuboradi, dedi respublikachilar sardori Jon Beyner. Obama adliya vaziri Erik Holder va boshqa maslahatchilardan tavsiya kutmoqda. Hali bir qarorga kelingani yo'q, deydi Oq uy maslahatchisi Dan Pfeiffer. Biz chegaradagi vaziyatni, shuningdek, immigratsiya tizimini isloh qilishimiz kerak. Obama qonun doirasida qo'lidan kelgan barcha chorani ko'rmoqchi, deydi u. Qonunchilar sentyabrda ishga qaytganidan keyin ham immigratsiya masalasida yangi qonun qabul qilinishiga ishonch kam. Oradan 2 oy o'tib esa Kongressga saylovlar bo'lib o'tishi kerak. Behzod Muhammadiy, Washington.